bugünkü günge kelip sport zallarda, fitness zallarda yaşlar cüda kopayıp barmakta. Yigit ve kızlar o salamatliklerini müstahkemleş bir chetda kalıp Instagram'ge yangi rasimlarını koyuş üçün ham zalge barışıyotgani hiç kimge sır emas. Biraz avval sizge kosmoske bo'lgan sayohatini namoyish etgan yigitler aynı chog'da yolg'iz o'zlari emas, yana bir yulduzli hamrohlari bilan birgalikda sport zalga sayohatni amalga oshirishmoqchi. E'tiboringiz markazda kosmos jamoasi. Mana bolla, mana. Oshir. Nima qilsan? Ha, buni nima okani O'zbekiston futbol terma jamoamizga bersak bo'lar ekan, shkopton. O'zi Mamundo kapto diplomingiz bu qotdan qana yiplaydi, oshir. To'g'ri. Qo'ya, yig'ishdi. Mana bolalar, xush kelibsizlar. Mana mashtdan buqala chiqadi. Demak, bu molxona. Qanaqa molxona u? Trenajyorni zal bu. Xida bir xil ekanda. Hop, o'tgali, mashhur yulduzlar ham kelar ekan-a? Ha, keladi, mana mana Ummon guruhidagi shoh bilan Jasur shunaqa tosh ko'tarayotdi, lekin Zohidni ko'rmadim-da. Men ko'rdim Zohidni. Qatta? Ko'rdim-da. Qatta ko'rding? Ko'rdim, aka. Ha, qatta ko'rding? Gimnastika kirib ketdilar, brat, lenta bilan o'ynayaptilar hozir. Yaxshi, lekin Nilufar Usmonova ham chiqarmikan-a qizuv-da zalga? Ha, chiqadi, chiqadi. Ana u raddomdan bo'sh payt zalga chiqadi. Başta çıkmaz ekanlar. Tushunarli. Lekin Yigitaliga qoyilman. Ne? Malades, havas qildim. Zalini yomon tez almashtirar ekan. Lekin okalaman bir narsa eshitdim, mash zalga ham Zarina Nizomiddinova chiqarkan. Ay yo'q. Ha, bo'lishi mumkin emas. Bo'lmagan gap, mo'min. Zarina Nizomiddinova shu zalga chiqadimi? Ha, chiqarkan doktor. Ya, bo'lmagan gap. Mo'min, zalga bolalar ot kirib kelyapti. Hozir ot bizga trenermi shunda? Mo'min, ot ikki oyoqlab kirib kelyapti. Ot working like Molly. Qara mo'min kirib kel bo'ldi, makillab qolasan. Yo, men hayotda makillamayman, aka. Kimdir ko'rsa, men hayotda makillamayman, aka. Bu otamas kentavr ku. Stop, bir minut, Zarina bir minut hozir. Ha, to'g'ri. Sizlar bilan kelishib olaylik. Zarina chiqqanda baqir, chaqir qiladigan bo'lsalar kerak emas, o'zimiz o'ynaymiz. Yana bitta narsa, ertaga beldan past hazil qildi degan gap ham bizga kerak emas. Shuning uchun hamma beldan tepaga qarasin. Zarina chiqaring. Baqirmaslikning iloji yo'q ekan-u. Baqiraringlari. Bolla, o'zingiz ham bosib olinglar. Lekin men o'zim bosolmasam kerak. Sizni nima kimdir bosib qo'ysinmi? Men zo'r bo'lardi. Bolla zalga kelib juda ham yaxshi qipsizlar, chunki hozirgi kunda qizlarimizga kelishgan Van Damme, Schwarzeneggerga o'xshagan bolla yoqadi. Shunga kelinglar, birma-bir tanishib chiqsak. Sizning ismingiz? Teshaboyev Van Damme, Schwarzeneggerich. Teshaboyev sizga hozir chamasa. Sizga kim? Xon. To'liq ismingiz? Xon. Pasportda qanaqa yozilgan? Hadiyatulloh Xon. Sizning ismingiz? Endi hozir ismimni so'rayapsiz, keyin telefon nomer so'rayapsiz, keyin boshlanadi. Alo. Muzaffar. Karkar. Oy, kamta. Ha. Endi bizani ism sizga aytadigan bo'lsam, qatamildiz qolsa. Jim, qatamildilar hozir. Peshaningizga yozib qo'yibdi-yu. Hazil qildi.